Assalomu alaykum. Bizni kuzatib boruvchi do'stlar, mahalladoshlar, hamqishloqlar, hamkasblar, hamma zo'rmi? Ishlar bilan charchamay yaxshi yuribsizlarmi? Mana Xudo xolasa shu o'lchanglarimiz uchun juda zo'r bo'lgan holat bo'lyapti. Yomg'irda juda yaxshi ko'payadi bu jonivorlar. Mana bu tasvirda ko'rib turgan yer maydonimizda biyogomus yetishtiramiz. Kimga oliy navli sifatli biyogomuslar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ldan kelgancha dastavkasi ichida chiroyli qilib yetkazib beramiz. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Biyogomuslarimiz sotuvda mavjud. Sifati juda zo'r bo'lgan biyogomus mahsulotlarimiz tayyor bo'ldi. Aloqaga chiqavering, Xudo xolasa yetkazib beramiz. Bu esa shu o'lchanglar uchun qilingan maxsus havzimiz. Eni 4 metr, uzunligi 10 metr, yerdan balandga 2,5 metr. Mana shu havuzda suv saqlaymiz, Xudo xolasa. Shu havuzga suvni to'ldirib, tasvirda ko'rib turgan plantatsiyangizga yo'naltiramiz, Xudo xolasa. Bizni kuzatishda davom eting, Xudo xolasa sizlarga yaxshi yangiliklarda ulashib boramiz, Xudo xolasa. E'tiborlaringiz uchun rahmat.